2022 8. oktyabr 2022 yılı 8. oktyabr. Сегодня будем разбирать какие результаты получил наш больной с циррозом печени и осложненным ацетом. Демек, жигер циррозу билан ацет халатыда келген бемарларымызда қандай өзгерістер болған, шу торсты гаплашамыз. Главное, что здесь, что нужно иметь в виду. Здесь у них разные виды цирроза печени, но оба они лечатся одними и тот же методами, а метод основной у нас это диета. Значит, bu yerda ikkita bemorimiz ikki xil sirroz bilan kelgan, lekin ikki xil sirroz va aslatinga, asit aslatinga bergan, lekin har ikkalasida ham bir xil davolash uslubi, ya'ni parhez uslubi qo'llaniladi. Asosiy davolash uslublaridan biri parhez va ikkinchisi demak, bu ko'katlar bilan davolash, ya'ni oddiyroq qilib aytganda shifobaxsh o'simliklar bilan davolash. Demak, здесь они лечатся и лекарственными растениями, и диетой. Основное вот их лечение. Давайте сначала поговорим о парне. И то, что я прощаюсь, Сарвардей. Бізге бірінші маратыба, бұлар, қачан кегенсілер? 2 март. 2 март күні кеген. Вот 2 мартта кегенде, мен қазымда курс беремін. Жигер сиррозы ва ацид болып, бана бұл жаға бана су. Бұл жигер бана қарын тола су болған. Bana bu suyu belgeler. Suyu belgeler. Diğer ota demek azap çekip, demek su içinde durup da. Bana bu demek karında paski kısmındaki su. Hop, halatı en çok ağır bölge. Hop, şimdi bana hazır. Neki, yani kaç yıldan ki çıkıyız? Mayda. 16. mayda. 16. mayda yapmışken. Значит, первый был в марте, сейчас потом уже 16 марта второй раз МСКТ сделали. Здесь уже видно, что почти ацид осталось на 10%. Сейчас у него никакого ацида нету. Ходы дочканы пришли, я вот не знаю, только вот первым говорим. Вот ходы яхши, у меня много проблем, йог. Узын яхши схлепты, лекин парфейзы ушаптырыпты. Но держит диету, правильно? Нема оқат ерсе, айтын, көпчілік харам болады, нема оқат ер. Охор дейеп, ба? Охор дейеп. Дамламалар, дарылар, қайнатылген тұқым бір күнді бір дана. Бір дана. Шыны езілген, шындай. Бұлекін бұл қалат кем, секин-секин кем дейс. А, астан. Башында, демен, башында жүді қатты пахрес қындырдейді. Асасан, күрікшті ұзына қайнатып еді. Демен, базы бір башқа яны, демен, өші, донни, мақсулатларды қайнатып еді. Kegan bemorlarga o'zimiz tushuntiramiz va sekin-sekin demak yaxshi bo'lishni boshlaymiz. Bizda oldin boshqa joylarda davolanganmiz. Davolanganmiz. Qayerda davolanganmiz? Tashmiga borganman. Tashmiga borganmiz. Keyin 16 respublikanskiy bolnitsaga bordim. Lekin dorilar doktorlar nomidan aytmang. Keyin grudniy xirurgiya boqiydim. Endi sizda gepatit qaysi turi chiqqan? B, S, D yo yo'qmi? Yo'q, gepatit yo'q. Gepatit yo'q. Yo'q, shu. Yurak operatsiyasi ham o'tkazgansiz. O'tkazgan mana. Nima qanaqa operatsiya? Parob. Parob, yurak parobi bo'yicha operatsiya o'tkazgan. Bu sohani ham biz mukammal tekshirganmiz va bu bo'yicha ham alohida davolanish olyapti. Endi hozir bu bemorimizda shu atsitosni gaplashayotganimiz uchun qorindagi ortiqcha suvli to'g'risida. Demak, shu to'g'risida demak ma'lumotlarni so'raymiz xolos. Значит, мы его только будем спрашивать про ацид, потому что есть другие болезни, тоже мы досконально обследовали и получили соответствующее правильное лечение. Состояние пациента очень хорошее. Вот, сегодня можно было парфезный заткинь ядрышке маслахатлар бери. Тоже маслахатлар бери. Уйзи яхши скалепсу? Яхши. Уйкы йога думал, ма кечасы. Хамма жай орырды, ояк, кулар. Qaltirash bo'lardi, bosh og'rig'i. Hozir kechasi uyqu yaxshi, bezovtalik yo'q. Ishlar qaytdi. Yurganimda hojatga borib kelgancha, borgancha ham charchab qolardim. Orada o'sha yaqin, o'shanda ham orada bir marta to'xtab nafasim olib, yana borib, yana qaytib o'sha hol takrorlanadi. Hozir yaxshi, charchashlar yo'q. Uxlashlar yaxshi. Kechasi bezovtalik yo'q. Говорит, у него наблюдалась печёночная энцефалопатия, джигар энцефалопатия, джигар
asit oqibatida miyani zarar ko'rishi, uyqusizlik, qo'l oyoqlarni og'risi, besaromjonlik, uzoq muddat yurolmaslik, shular og'riq bo'lgan, hojatga borguncha 2-3 marta to'xtab olardim degan. Hozir bular yo'q, qorinda ham suvli yo'q, o'zini 100% yaxshi qilyapti. Eng muhimi bizda o'zbeklarda shunaqa gap borki, rang ko'r, hol so'r deydida. Masalan, bu yoqda rangi bilan bu yoqda mana rangini solishtirsak, mana bu sog'lom bitta ayol o'tiribdi. Ularni rangi bilan solishtirganda umuman bular kasalga o'xshaydi. Bu bolaning rangi o'ta ro'zlida, ya'ni kushti rang bo'lib turibdi. Bu yaxshi belgi. Yaxshi. Bu yaxshi belgi. Ilohim doim sog' bo'ling. Namusta, u narsangiz o'zbekiga istakli poговорка, pasmatli svetitsa i pasudi azdarovi. Azdarovi u nego uchun xarob, namusta, svet kozhi такой на подходит на самое здорового человека. Аллах шифасын ясын. Hozir demak bizda 8 oy davolandingiz. 8 oy. 8-10 yil. Boshqa bayanlarda davolanganingizda nima deyishdi? Nima o'zgarishlar bo'ldi? Ular ham parhez buyurganmi? Parhez buyurgan, yaxshi bo'lib ketasan degan shu dorilar. Ular bergan dorilar shu 10 kundan keyin yana o'sha holatga qaytaveradi. Qaytaveradi. Parhez ushlaganman. Shu holat 10 kun dorilar olgandan keyin yana 10 kunda yana o'z joyiga qaytib qolaveradi. Endi hozir yaxshi. Hozir yaxshi. Alloh shifosini bersin. Endi bizga ko'p jigar sirrozlari keladi, lekin hammasi ham rasmga tushishga xohlamaydi, lekin hozir keyingi paytda shu bemorlarimiz o'zgaryapti, chunki shu ko'pchilikka YouTube'ga chiqib, ko'pchilikdan duo olaydi. Shuni ko'rayotganlar iltimos duo qilib qo'yinglar, shu to'liq shifo topib ketsin. Chunki birovga yaxshi niyat qilib duo qilsangiz, shu duoning bir qismi yaxshi niyat o'ziga qaytadi. Chunki dunyoni energiya boshqaradi. Siz ham bizni energiyamiz, bu fikr energiyasi bir-birimizga ta'sir qiladigan va bir-birimizga mos tushadigan energiya hisoblanadi. Xo'p, Alloh shifosini bersin. Endi ayamiz to'g'risida gaplashamiz. Ayamiz, demak, ahvoli ancha og'ir kelgan. O'tgan safar ham ko'rsatdik, bu 3-chi videorolikimiz. Birinchi videorolikimizda endi mana bunda qarasak, mana bu yerda mana shu qog'oz jigar, mana bu hammasi qorin suv bilan to'lgan. Endi holati nimaga o'zgaryapti? Hozir ayamizga to'liq diyetiga tusha olgani yo'q. Ana shu nipashlarni, nipashlar polni diyeti, потому что все-таки у человека бывает некая слабость, нипашлар полный диета. Но вот после примера этого, значит, нашего пациента, мужчину, согласился, что заходит вот такой строгий диет, потому что без диеты эта болезнь не вылечится. Здесь ацет очень высокий, потому что акнузус было 185, сейчас опять изменим, какой стало. А вот постепенно самая высокая точка акнузус, акнузус живота была 184 или 186. Сейчас вот намного уменьшилось, вот незаметно видно. И отеки на ногах тоже ушли. А я вот эти отеки на ногах кетты, да? И вообще ее не узнать, потому что лицо тоже было совсем другое. Она очень похудела, как, значит, молодая женщина. Ёж айалар ёжа озды, тоғырыны, озлары ям яқшы тамағында өзгәрді. Өзіз гәпілінші айан, нұма болуды сізді? Өлчәдің ауып кегенізді? Shu koronavirus bo'ldi, mashinadan keyin qonim ishib ketdi, lekin diagnoz hech kim qo'ya olmadi. Qo'ymadi. He, ana nima deydi, gepatitga qilish o'rdi, serious pechinga qilishdi, boshqa qilishdi, lekin diagnoz hech kim qo'ya olmadi. Keyin sizga keldim, shu yerda. Yana qayerlarga bordingiz davolangan? Men Toshkentga bordim. O'zi Rossiyada. O'zi Rossiyada kasal. Rossiyada bo'lganman. Rossiyada Toshkentga uchib keldim. Yo'q, 3-ta bolnitsa diagnoz qo'yolmadim. Qaysi shahar Rossiyada? Krasnoyarsk. Krasnoyarsk. Qaysi shahar? Keyin уже али профессор эти научный центр платныйга бордим. У уже наука неизвестная жидкость деди, да? Али Uylar ham boshida sariqdi infeksiyasi deb o'ylashgan edi. Endi u nimadan kelgan? Ali professor ham aytdi, men hayotimda bu 3-chi voqea dedi. Ikkita bo'lgan dedi. Bittasi sariqdan bo'lgan, bittasi chichki mikrobidan virus bo'lgan. Senikini dedi, nima qilay desa, plyonka dedi, tonki dedi. To'liq yorish kerak dedi. Yorganim men unamadim. Uje operatsiya 6-chi chislo edi. Atkaz yozdim-da. Endi atkaz yozib, endi keyin Aşağıda turib dokumentlarni Farg'onaga jo'natdim. Farg'onada yaniki bu nima kelavering deb turib, ya'ni kelganimdan keyin qornimni ko'rib qabul qilishmay qo'ydi. Qo'rqishdi. Kattalik uchun.
Keyin bular qabul qilmagandan keyin yana bir tabibni aytishdi Samarqandga. U ham nima bilan, ochlik bilan davolar ekan. U doktor ham sizniki jarrohlik, men nima emasman dedi. Pulga olib ham ichaveraman desam, yo'q, sizga yaxshi ko'rinay deb, keyin anaqa bo'lib qolaman deb o'zi mashinani nima qilib, chaqirib, o'zi obratni nima qildi. Endi Toshkentga bordim. Toshkentda bir professor dokumentlarimni ko'rib, hamma yo'qda nima qilib, pulini kelishdik, pulingizni olib kelavering dedi. Keyin u ashina orasida bir oy o'tib ketdi. Keyin sinov va analiz qilaylik deganda, uje ikkinchi marta analiz qilganda uje qandaydir 3ta yara topdi. Keyin uje yuraklarim, bir narsalarim xullas chataq chiqdi, operatsiyaga atkaz qildi. Klorin 50ga 50 dedi, klorin desam, "Enekan xolajon" dedi, "ikki oy ham yashamaysiz" dedi. "Kloraman" dedi, "pulingizni olib kloraman" dedi. Lekin operatsiya 6 soatdan ko'p bo'lishi mumkin. Nima qanday dedi, "Ne stoit riskovat" dedi da, u odam ham nima Allohdan qo'rqqan halol bola ekan. Shapeti pulimni olib kesib yormadi. Mashinaqa dedi. Enekiga hapsalam nima qilib keldim. Keyin uje Qirg'izistonliklarga bordim. Qirg'izistonliklar juma kuni kelgandim. Dushanba kuni banisi yotasan, shishanba kuni operatsiya qilaman dedi. Endi shunday, Andijonda ham 3-4 banisani nimalari diagnoz qo'yish olmadi. Har biriga ginekologi, anaqa nimalar hammasi nima qildi? Maslahat qilamiz, operatsiya to'g'risida deyishdi. Ular qaror bera olmadi. Har safar boshqa analizlar qildirishdi-yu, lekin operatsiya qilgani qaror berish olmadi. Nega o'lib ketsin deb Qirg'izistonga tushdim. O'zim Qirg'izistonlikmanda. Endi bu qizim pulini to'lovdi-ki, dushanba yotasan, shishanba operatsiya bo'ldi. Kemiyam bo'rdi. Qizim dedim, shuncha oliy ma'lumotli Toshkentdagi ham nima institutda dekan ekan, ham nima ekan, yaxshimi. Shu odam qilgani qo'rqdi dedim, bular dedim, pulimni olib qilaman deyapti. Deveniki nima qilsam, unda o'qitaylik dedi. Endi o'qituvdik. Kuchaydi Allohning qudrati bilan qonun. Kuchaygandan keyin endi boyagidek bo'lib qoldim, deng. Yaxshi bo'lib qoldim. Enekigi masi yana büyül tuyanın sütünü içtim iyun dedi. Enekigi avcap gittim de. Enekigi asıl siz aldızı ki yan halat dedim de. Uzun şardı singeri içtim de. Rusya'dan ki yanım deyem karnım uncalimasıdı. Hazır içken bu sefer şardı singeri içtim dedi. Hakikaten bir üç gegen günü. Ayağım ben karnım bana şu cöy bitişirken. Mana shu joyga tushishdan oyoqlari yemishar. Biz buni syomka qilib qo'yganmiz, o'chalab qo'yganmiz. Haqiqatda ahvol ancha og'irdi. Biz ham qo'rqdik. Hozir ayam diagnoz qo'yishga qiynalyapti deganda, aktivlik keltiruvchi sabablar bo'lganda, shu sabablarni aniqlash qiyin bo'lgan. Jigar siroziga olib keluvchi sabablarni aniqlash qiyin bo'lgan. Biz buni hozir endi shu davolash mobaynida aniqlab shu to'g'risida ish ketyapti, lekin hozir asosiy maqsad insonni hayotini saqlab qolib, uni uzaytirish yo'nalishida ish ketyapti. Va parhezlarni kuchaytiramiz. Xo'p, demak, kuzatib boringlar bu ayamizni ham. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. O'tgan safarga kelganingizdan ikkinchi kelishingiz, uchinchi kelishingiz-a? Holat yaxshimi yo ikkinchi? Yo'q, yaxshi. Yaxshi. Endi nima deydi? Aylanib ham yurgim kelyapti, bo'laveradimi? Bo'laveradi. Ozgina-ozgina yuring, nima yurmaysiz? Yot deb berishyapti, shuncha yurib. Endi faqat ozgina yurish mumkin. Yuraman ekan deb ko'p yurib, endi o'zi bu kasallikka nima yotoq rejim deydi. Значит, спрашивает, могу ли я ходить, потому что хочется мне ходить. Я говорю, не надо, это нужно постельный режим, но можно ходить в день 100-200 шагов с перерывом на каждый. А свежий воздух, 5-10 минут. Ну, она была везде, в Ташкенте, в Самарканде, была вообще, его держали несколько учреждений, не было эффекта, они смогли поставить диагноз. И я как сдулась, как шар, говорит, как шар, и вот это состояние сейчас намного лучше. Первый раз, когда он пришел, значит, отечество было очень высокое, ноги были 3 раза увеличены. Живот был увеличен
тоже 2-2.5 раза. В общем, сейчас она уменьшилась, все нормально, состояние лучше. И все это правильные диеты, правильный подбор лечения. Allah aşkına versin. Ama Rusya'da 3'te banitsada yattım. 3 olsa ya anaka kılış olmadı. Kılışmadı. Öz yüz kör oldu. Kegenimde karnım bulan köhreğim oraya koşulup gitken. Koşulup gitken de. Çünkü su bana şu çocuğa geçiyordu. Aklınızın bu 184, 184. Сейчас измерим, очень плохо. Вот измерим, сколько было. В прошлый раз была самая высокая точка, вот сейчас 115. 115 год. Бринчики яна 184 года. Ин катта кысмы. Так, ин катта кысмы. Демек, 115. Аяк из очередь чин? Yok, ayağım var. Ayağın ışığı yok ha? Nefes. Ayağında birinci günler ışığı vardı çünkü fazla ışığı yok. Şimdi, нужно обследовать, yani пока отказались, сделать УЗИ, сделать МСКТ, кериалитик, шурлар просто ауазыча, yani бурак кутерик диапты. Будем продолжать диету и будем наблюдать состояние данного пациента. Демек, бемарымызды, демек, ахваланы күзатын бойлар, ихтимаз бу ахып койлар, şifa tapsın, sağayıp geçsin, bollarını yollarını baktı gel. Rahmet eyleyin, rahmet eyleyin. Siz diyen Hudayım, yüz yüz yarı ilimiz bundan ama mürekkep el yurtki nefteye geldi, el yurtta da nazardan komi, hem iş el yurtta duası da yürü oraya. Allah ömür izge, rızk izge, bereket